Xo'p, azizlar, bitta e'tibor qilamiz. BMW X5-lardan 2007 yil. Faqat motori Mitsubishi'niki qo'yilgan ekan. 2.6lik. Ya'ni rasxodi ko'p bo'ladi-ku o'ziniki. O'shanga Mitsubishi'nikini qo'yibdilar akamiz. Xo'p, e'tibor qilamiz. Boshuncha balonlari ham qumho balonlar qo'yilgan. Razni Cherokee'sidan qo'yilgan ekan. O'zgina mana bu orqa halovisda amortizatorida deyilami? Shu o'zgina. Ishi bor ekan. Tonirovka ruxsati bor, ha? Yo'q, tonirovka ruxsati yo'q. Sizlarni ko'rishlaringiz mumkin. Sizlarim malushni bilan qora kombinatsiya qilingan. Monitorlar qo'yilgan, do'stlar. Barlar. Ishi zo'r. Tomlar obshivkalar qilingan. Bu qancha yurgan opchi aka? 208 ming yurgan. 208 ming. Yangi motor bilan birga. Yangi motor bilan 34 ming yurgan. 34 ming yangi motor bilan yurgan. Xo'p, gap yo'q. Mana shuncha. Chiqib, ko'rdinglar. Kraskasi nima deysiz aka? Qayerda bo'libsiz? Kraskasi bitta ikkita detallarda bor. Shuni. Bitta ikkita detallarda bor ekan. Yo'q, bo'lmadi bu. Bu pastda ikkita vihlib chiqqan, do'stlar. Qop-qoroy. Kraskasi bagajdami aka? Kraskasi bitta ikkita detallarda bor. Detallarda bor. Yiliga baribir ana kraska kuyadi. Kuyadi bor. Hisobiga qilinadi, lekin. Ancha yil bo'lganda. Bamperlari. Ularda yaxshi tetik, yurishlar tetik. Tetik, ha? Hozir biror xarajati bormi? Hozir xarajati yo'q. Xarajati yo'q, ha? Yurishga tayyor mashina. Gap yo'q. Zo'r lekin. Ha, ochmasinlar, ha? Keyin qilamiz. E'tibor qilamiz, orqalari. Bu narsalari bor ekan bu yerda. Xullas, mashincha tetik. Bitta motor xonasini ko'rsak bo'ladimi? O'zi nechta bildiyapsiz aka buni? 11800. 11800. 11800. Bitta kobut pul ekanda. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Agar kimda kim 14 kunlik umra ziyoratlariga borish niyat qilgan bo'lsa yoki yaqinlarini yubormoqchi bo'lsa, bemalol ekranlarda ko'rib turgan raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Xudo xohlasa, operatorlarimiz sizlarga batafsil ma'lumotlarni beradi. Motorlar ishlashi tetik. Tetik, ha? Yaxshi. Motor taraflama, korobka, xadoy taraflama, uchayib yo'q. Shu orqa korobka anaqani amortizatorda. Azini ko'rsatib olish kerak. Ko'rsatib olish kerak. Juda yaxshi. Aka, bu motorlari dokumentni ma'lumot yo'q. Dokumentli, hamma narsa dokumentda. Bu o'z gaz qo'ysa bo'lmaydimi unga? Bo'ladi, aka. Bo'ladi, ha? Bo'ladi. Любой gaz qo'ysa bo'ladi, ha? Motor qo'yilgan, любой gaz qo'ysa bo'ladi. Gap yo'q. Xo'p. Nechi pulga beramiz aka buni taqilganini? 100-200 sunnat. 100-200, undan ko'p tusholmaysizmi? Endi mashinani narxi ham jar unaqa. 12 17 18 ming turibdi-da. 12 avtoelonda ko'p ko'raman. Mana Instagramda eng arzonida ham 13.5 14 ming qo'ydi aka. Bizda vashcha arzon aka. Undan ham yaxshi sostenadagi mashina, undan arzon qo'yaman. Ha, ha, ha. Xullas, kelishaverasizlar do'stlar, kelib. Barter bor. Barter yo'q, barterga bor. Barterga qarangmi o'zini? Xohlagan, tirikchilikda endi xohlagan. Xohlagan bo'lsa. Ma'qul kelsa, xudo xolasa kelaydi. Gap, telefon nomeringizni aytib boring. 95lik. 95lik. 790. 790. 0220. 0220. 20 raqamiga imzo qo'yasizlar. Xullas, gaplashsa bo'ladi. L9lardan ko'rsatamiz. Mana Samarqand mashinasi. Ultra un full ekan do'stlar. Qora rang. Hozir polnisi bitta ko'rsatamiz. Pachka 2024. Hozir bundan yana polnisi, yana bundan ham foli bor ekan-ku. O'shani ham yana rastanovkadan chiqyapti. Uni ham olib kelayotganlar. L9cha. Bitta salonlariga e'tibor qilamiz. Parokchalar o'zi. Qaranglar. Parokchasiga, parokchasi menga juda yoqdi. Yana past, udobniy narsada L9lar. Boshqa mashinalar esa sal balandda turadi-ku, uncha udobniy emas. Xo'p, salonga bitta e'tibor qilamiz. Juda yoqimli ranglar bilan obshivkalari qilingan.
Полный мягкий. Пластик ичкарики. Что мы мягкий. Отсюда кожа лапла. Обшивка лапла. Я лусла. Салончалары. Катам. Dahshat bo'lsin-chi. Bularni endi maqtamasak ham hamma biladi bu yorvarishligi, mana plisovskasi bor. Klimat kontrol orqasida. Tomlari panorama, bu yerda mana bitta monitorcha. Присоска торты оттуда дослы. Порог крыды ташкарыга, ичкарыга. Ишик ёпылды. Ошунча зур. Пачка тұрып тазы. Нархыны бұл оламыз. Нархыны ич біліккен бұны? 70 000 доллар. Келеш адыган жойы бұры. Келешісі болады. Вариантыла бор мұй омы? Бор. Қанақа вариант қыла бері Xullas telefon qilaverasizlar akamizga, xullas variantlar bor do'stlar. Kelishib yog'ini olaverasizlar. Bitta telefon nomeringizni aytib boring. 91-530-07-00 raqamiga murojaat qilasizlar. Xullas Samarqand mashinasi kelishsa bo'ladi. Tayyor tracker LTZ pluslardan ko'rsatamiz, hozir polni bitta ko'rsatamiz. Xullas olasizlar, faqat minasizlar. Shunaqasidan so'raganlar juda ko'p bo'ldi, o'shanga hozir olyapmiz. Oldi oblitsovkalar almashgan. Pastdagi mana bamferlari qo'yilgan ekan do'stlar. Balonlar ham har bittasi 950 000 dan ekan do'stlar. Yaxshisi qo'yilgan. Mashinaga chexol, evapolliklar tashalgan, avtomat korobka. Savolchilarni ham ko'rishingiz mumkin. Bu qancha yurgan hozir? 10800. Keyin 500 dollarga propan gazlari qo'yilgan ekan do'stlar. Zapaskasi ham bor. Pastga qo'yilmagan. 1800 yurgan, ha? Pastda parok ham qo'yilgan. Olachasi zo'r. Hali kraska bo'lishga uspet qilmadingmi o'sha? Toza 100%. Top toza 100%. Qayerdansiz o'zingiz? Jizzax. Nech pul yapsizlar? 225 million so'm. 225 million so'm. Taqqalgani qancha? 220 bo'lsa chiqadi. 220 bo'lsa chiqadilar ekan. Xullas telefon qilaverasizlar, akamizga variantlarga, vikuplarga. Yo'q. Yo'q, ha? Bank bo'lsa? Bank bo'lsa bo'ladi, kredit. Bo'ladi. Yaxshi, telefon nomeringiz? 94lik. 94lik. 737. 737. 87, 81. 87, 81. Raqamlarga murojaat qilasizlar. Xullas gaplashsa bo'ladi. Chotki mashuncha holati mana. O'zlaringiz bitta ko'rishdan bilib olasizlar. Uzermez. Dostlar, 3-9 nima deyapti? Toyota Land Cruiser Prado'ga dostlar. Zorini topdim bozorda. 2017 yil. 4 litrlik motori ekan dostlar. 4 litrlik. Bunaqasi juda noyob ekan. Kamyob desak bo'ladi. Noyob emas, kamyob desak bo'ladi. Yaxshi bo'ladi. Dostlar, vasha 4 litrlik motor bunaqa gavdaga vasha zo'r tur ekan. To'lisi tortishlari vasha uda. Balonlar ham holatlari yangidek turibdi. Toyota o'zining diskalarida turibdi. Xo'p, kurgovoy tonirovkalar qilingan. Salonchilari konsolini ishlab turibdi dostlar. Start stoplari hamma narsasi barini qaranglar. Ichi kattagina chuqur polichalar qilingan. Chuqur pachka turibdi mana shu. Idealni bo'lsin. 35 000 lyuklari 35 mingdan ozgina ziyod yurgan. Buni maqtamasak ham bo'ladi do'stlar bu. Maqtashga muhtoj emas bu mashin. Ashyodar. Sostenisi zo'r. Bu yerdan klimat kontrollarini boshqarasizlar. Sidjeniya regirovkalari xullas ana shu yerdan boshlaysiz bular. Juda bahaybat mashin, lekin zo'r. Pastda u yonda ekan. Bu yonda, ha?
bo'ldi. Mana shu yerda. Endi bunaqa mashinalar obzorini sizda kam qilamiz-ku. Xo'p, bu yerda sidjenkalar ham bor. Bunday qilib ko'tarib, unisi pastdan bunday chiqadi. Yana odamlar yana tapanni ichiga minsa bo'ladi, do'stlar. Bunday qilib yana yotqirasizlar. Uni ham yotqirsa bo'ladi, polnosi katta pomeshchenie bo'ladi. Bu yerda podstakanniklar joylari, bu yerda narsa qo'yish uchun joylar. Xullas, zo'r bo'lsin uchun. Xo'sh, mana bu yerda rezetka uchun do'stlar. 100 220 volt, 100 wattlik ekan do'stlar. Xullas, mashuncha zo'r. Umuman gapimiz mumkin emas, sotsangiz ham zo'r. Toza mashin. Ijani holat turibdi. Holatchasi dahshat. Gap yo'q. Nech pul deyapsiz buni, aka? Buni 53 ming deyapsiz. Bo'ladigani 50 mingga beramiz. Bo'ladigani 50 mingga beramiz, ha? Turli tillik motor. Xo'p, buni kraskasi toza, to'g'rimi? Ha, bufergacha kraskasi. Bufergacha kraskasi toza ekan. Gap yo'q. Tonirovka ruxsati ham bor. Ha, o'zim nomimda. Buni variantlar qilsa bo'ladimi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pulga. Naqd bo'lishi mumkin. Batter qanaqa mashin? Birma mashinasi. Любой mashinaga batteri bor, kelishsa bo'ladi. Samarqand mashinasi do'stlar. Telefon nomeringiz? 90lik. 603. 4-9 raqamlarga murojaat qilasizlar. Nomerlar ham 309 nomer dahshat qilasiz. O'zlarining nomida ekan, telefon qilaverasiz do'stlar. Do'stlar, mana Audi'lardan ko'rsatamiz bozorga, do'stlar. Mana eng yoqtirgan mashinam Audi, chunki dizayni juda yorib talaydi-da, oldi ayniqsa tashqi interyeri, do'stlar. Oldilarga e'tibor qilamiz. Mashinacha chotki, ozgina kraskasi bor, o'z telefon qilsangiz, o'zlaringiz tushuntiradilar. A6C6 modeli ekan, do'stlar. Balonchasi ham yangisi bosilgan. Audi o'zini diskalarda turibdi, do'stlar. Mashin 2009-yil. Sizlarga bitta e'tibor qilamiz. Ish qismlari mexki materiallar, hop, chiqol poliklar taqilgan. Audi rullari 165 mingdan ziyod probegida ko'rsatyapti. Mashincha barcha qo'yilgan avtomat korobka. Bitta yoqadi menga dizaynchasi. Holatchasi zo'r, do'stlar. Maza qiladigan joyi bor. 2lik turbo motorlar qo'yilgan, 4 silindrligi. Tashqarida klimat kontrollari bor. Shim o'zincha chotki turibdi. Orqalarda bagajda narsalari bor ekan. Zo'r. IB yo'q. Faqat ozgina kraskasi bor. Telefon qilsangiz, o'zlari tushuntirib qo'yadilar. Ikkita fixlib bor ekan. Taqalgan nechta pul deyapsiz aka? 19. 19 ming. Kelishadigan joyimiz bormi? Ha, bor. Qancha beramiz oxiri? Gaplashamiz. Gaplashamiz, ha, xotinlarsa. El qatori qilib, ha? Maqlab gaplashsa bo'ladi. Variantlarchi? Yo'q, variant. Variant yo'q. Faqat naqdiga. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 456. 456. 45 44. 45 44. Firdavs. Firdavs akaga telefon qilasizlar. Samarqand mashinasi, ha? Ha. Samarqand mashinasi, xullas kelib ko'rib olaverasizlar.